Assalamu alaikum. Mən ismim İradə. Yaşım 18-dir. Onun çoğuşum nəmbəri Zirinyan pastigidən ətki təxib. Pastiyanın ətki təxib yürgəndim. Tursu bu cüdəm, xəyalətli və qoyan insanla oxşab. Öz kuziz bilən, öz küçüz bilən körüşü cüdəm xoğlisiz. Qana qədər ətki ilə, ya ki, lenzə, məşnəqən nərsələrsiz. Və özümü yaxın qarınlaşımdan vardılı, öyle operasiya qıldırganlardan keyin ancha vaqt o'tgandan keyin yaxshiligini mana shu aynan shu klinikadagi doktor maslahat berganliklari uchun keldim. Bo'lmasa qancha doktorlarga borib davolanib har xil narsalarni sinadi-da to'g'risi. 18 yoshdan keyin operatsiya bo'lishini men 18 yoshimga qadar kutdim-da, 13 yoshimdan to. Hozirgi hissiyotlarimni aytadigan bo'lsam, shunchaki просто ishonchim kelmaydi. Shuncha yilga bo'ladi-yu va qiynalasiz ko'rolmaganingizdan. Hozir siz 10 minutlik, 15 minutlik kirib chiqsangiz-da, yana ko'rib ketsangiz, bu qanaqadir bir mo'jiza deydi-yu. Shu narsaga umid qilaman, xudo xolisi. Birinə operasiyadan çıxdı. Qanımca 10 minutdan bo'lmadi. Uzoq 5 minut bo'ldi. Uni ham og'rilarsiz. O'zlari o'sha narkoz qilib og'rislantiruvchi dorilar qilishdi. Doktorlarga kelsa, juda zo'r, rostdan ham xavotli. Maslahat beraman. O'zim qatori, ya'ni o'zimga o'xshagan zaynasi farz, yana olib achki taqrar yoki lenza bilan o'zini ko'zini qiynab yurgan odamlarga maslahat beraman, kelib. Ko'p ham vaqt ketmaydi, shunchaki o'zingizni sog'lig'ingizga ozgina nazar solib, sal e'tibor bersangiz, nimalarga erishsa bo'ladi, nimalarni ko'rsa bo'ladi. Kattakon rahmat.